Xitoy Amerikaning Sharqiy Turkistonda Uyg'urlarga qilinayotgan zulmlarning irqiy qirg'inchilik deb atilishi haqidagi qaror loyihasiga norozilik bildirdi va Kengash palata a'zolarini yolg'onchilik bilan ayblidi. Xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Wang Yinbin Amerika parlamentiga sunilgan loyihaga norozilik bildirib, Amerika parlament a'zolari Xitoyning inovatini tushirish va shaxsiy manfaatga erishish uchun turli yolg'onlarni uydirib chiqaradi dedi. Seshanbi kuni Amerika Kengash palatasi tashqi munosabatlar komitetining raisi Jim Rich, Kengash palata a'zosi Jon Cornyn, Marco Rubio va Robin qatorliqlar o'rtaq imzoliq bir qaror loyihasini o'tirg'o qo'ygan bo'lib, uningda Xitoyning irqiy qirg'inchilik jinoyatiga mas'ul bo'lishi talab qilingan. Xitoyning yaqinqi yillardan buyon Uyg'urlarning kimlik va madaniyatiga qaratgan tajovuzchiliklari xalqaro jamiyatning tanqidiga uchragan bo'lsa-mu, Xitoy buni inkor qilib kelmoqda. Xitoy yana Birlashgan Davlatlar Tashkiloti doiralarining bevosita ma'lumot erishish uchun Sharqiy Turkistonga erkin kirib tekshirish talabini rad qilib keldi. Mas'ud O'zil haqidagi mulohizalar diqqat qo'zg'adi. Amerika taratqonlari Mas'ud O'zilning musulmon asonliklarni qo'llaganligi sababli Arsenal komandasi tarafidan yeklanganligini o'tirg'o qo'ydi. New York vaqt kesti Arsenal komandasida top topgan O'zilning 10 oyda qandoq yo'qotganligi haqida bir maqola e'lon qildi. Hamma ish O'zilning Xitoyning Sharqiy Turkistondagi bostirishlarini ayiblab Twitter yo'llishi bilan boshlandi. Xitoyning noroziligini qo'zg'agan bu uchur sababli Mas'ud O'zil Xitoydagi eng cho'ng ommaviy taratqo bo'lgan Weibo'dagi 6 million egashkuchisidan va 5 ming top messenjeridan ayrilib qoldi. Bir necha kundan keyin Arsenal komandasining Xitoydagi naq maydon tarqitishi amaldan qoldirildi. Arsenal komandasi Weibo'da bayonot e'lon qilib, Mas'ud O'zilning shaxsiy ko'z qarashlarini o'tirg'o qo'yganligini, klub bilan munosabatsiz ekanligini bildirdi. Shuning bilan birga Mas'ud O'zilning ismi Xitoydagi tor o'yinlaridan o'chirib etildi. 32 yoshlik futbolchining 20 million egashkuchisi bor hisobda e'lon qilgan bu uchri Angliya darajadan tashqari futbol birlashmasi uchun bir bosh og'riq bo'ldi. Arsenal komandasi Xitoyning yangi yilini tabriklaganda Mas'ud O'zilning ismini yozmadi. Eng oxirida bo'lsa, o'tgan hafta O'zil Arsenal komandasining Angliya va Yevropa ittifoqidagi musobaqalarga qatnashtirilmadi. Germaniya hukumatining doklatiga qaraganda, dunyo miqyosida din erkinligiga bo'lgan bisim kuchaymoqda. Germaniya hukumatining din erkinligining dunyoviy vaziyati nomli doklatiga qaraganda, dunyoning har qaysi joylarida dinga e'tiqod qilish erkinligi va o'xshamagan qarashlarga bo'lgan bisim kun sayin kuchaygan. Doklat e'lon qilish yig'inida Germaniya hukumatining dunyo diniy erkinlik amaldori Markus Grobel Xitoyda musulmon uyg'urlarga qaratilgan zulm va assimilatsiya siyosati haqida to'xtalganda, musulmon uyg'urlarning ahvolini alohida tragediyalik deb baholadi. Grobel mundoq dedi: "Men Birlashgan Davlatlar Tashkilotining uyg'urlarning ahvoli to'g'risida mustaqil doklat tayyorlashini talab qilaman. Yevropa ittifoqi Xitoy bilan hal qilg'uch suhbatlashish orqali din va e'tiqod erkinligi masalalarini hal qilishi kerak." Amerika Tashqi ishlar ministrligi Washingtondagi Xitoyni tinch birlikka keltirishni qo'llash jamiyatining ommaviy tashkilotlik salohiyatini Xitoy Xalq Jumhuriyatining chet el ummiga o'zgartdi. Amerika Davlat ishlari kotibi Mike Pompeo bu masala to'g'risidagi yozma bayonotida mundoq dedi: "Xitoy Kompartiyasi Birliksab ministrligini chet ellarda tashviqot qo'shildi. Xitoy tinchlikni birlikka keltirishni qo'llash jamiyati bu tashkilotga qarashliq. Xuddi Avgustda Konzi Institutida Amerika bosh shtabini chet el ummiga qilib bekitganimizdek, bu qadamning maqsadi bu tashkilotning uning uchurlaridan Beijingdan kelganligini aniq o'tirg'o qo'yish dedi. U yana Xitoyning Amerikadagi yomon niyatlik ta'sirini kengaytirish uchun Birliksab ministrligiga qarashliq nurg'un ommaviy tashkilotlardan foydalanilganligini ta'kidladi. Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo Xitoyni Sri-Lankaga nochar savdo va chiriklik olib keldi deb aybladi. Rasmiy aloqalashish uchun Sri-Lankaga borgan Pompeo mansabdoshi Gunawardena bilan o'tkazgan birlashma muxbirlarni kutib olish yig'inida Xitoy hukumatining Sri-Lankadagi faoliyatini tanqid qildi. Pompeo mundoq dedi: "Biz Xitoyning nochar savdo, quruqlik va dengizdagi qonunsizlik va egalik huquqi daxl tarvuz qilishdagi ovchi ekanligini ko'ramiz. Ammo Amerika boshqacha muomala qiladi. Biz sherik va do'st sifatida kelamiz.
Şunun bilen bir vaqtta Pompeo yana Sri Lanka prezidenti bilen Sri Lanka Amerika iqtisodiy hamkorligi to'g'risida fikr almashtirdi. Hindistonni ziyorat qilgandan keyin Sri Lankaga kelgan Pompeo bu yerdagi uchrashishlardan keyin Maldivi va Indoneziyani ziyorat qildi.